Assalomu alaykum, hurmatli aziz birodarlar. Bugun 8-iyul sanasiga mana shu silosimiz narxi 550 so'mdan. Yer ichida chiqyapti. Silos umuman boshqa narsa. Har birini odam yeydigan nimadan o'tgan. Juda ajoyib bo'lgan silos. 550 so'mdan yer ichida chiqyapti. Begona o'tlari yo'q, nihoyatda yaxshi holatda. Borku, ko'raverasizlar mana. Доставка xizmatlarimiz viloyat bo'ylab bor. Farg'ona viloyati bo'ylab bemalol olib borib beraveramiz. Nomerlarimni qo'yib qo'yaman, telefon qilaverasizlar. Mana shu bizning mashina. Mana shunaqa qilib bostirib olib borib beramiz. Telefon qilaverasizlar, jonlaring sog' bo'lsin, salomat bo'linglar. Obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Obunachilarimizga nima bor? Priz bor. Sog' bo'linglar.